Obunaçylar, bu hakyky lakkany ýöreňine bilek. Ina lakka. Ina lakka. Lakkany gördüňizmi ina? Ýakup nechiksan, yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Obunachilar ham kerak. O'zi umringda bir bog' tutganmiz? Ha? Ko'p bor. Novga ildirasan, qurbaqa ildirib. Ha, yana qurbaqa ildirsa tashlasa ilama bir ilon baliq. Ha, akam bu. Aka, assalomu alaykum. Beda kim bu? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Amma. Xamir ildirib ne demişler o? Bu narsalarni Qachon kelmadingizlar? bir soat oldu gelgan. Bir soat oldu. 4-1. Assalomu alaykum. Hamdam Kerbek kanalı obunachilari, yaxshimisizlar, sog'lom yuribmisizlar? Xudo xolasa bugun Sistani 17 may həftəni bazar günü, dəm alış günü bugün atmosfera, qaranlab atmosfera. Dəm alıb, yine elatdaşlar balıq tutub yatıb olar. Qarangla, yaman gezib. Nerede desənizə Finlandiyanın havası tama demən, günlük mənzərələr. Hazır obunaçılar bilan gəpləşib, yüreğinə düşüb suhbət etməmiz lazım. Xudo xolasa kuzatib boraverasizlar. Bir dana like basın. Kanala obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasizlar. Yine obunachilar bilan hozir xormanglar, xormanglar. Yaxshimisizlar? Nechiksa uka, jonlimisan? Kayfiyatli yaxshimi? Endi kamera tersine biza hozir baliq avjimda bo'lib turibdi-da. Nechata baliq ildimi? Tutdingizmi? Qachon keldingizlar? Hozir keldi. He, hozir. Hozir keldingizlar. Bu yandagilar tutga o'xshaydi. Muhammad aka, xormang aka, sog'liq yaxshimi? Nechik, zo'rmi? Kelib turibmi baliq, bormi? Birinchi kelishingizmi bu yerga? Iljaga o'xshaydi, iljaga o'xshaydi. Kelib turibdi-ku. Oqshom tutildimi bu yerdan? He. Bu yerda o'zi tutib turibdi ekanlar, bor ekan. Hozir bu yoqdan ham baliqchilar bor. Ya'ni bir intervyu olamizdan, bu yoqdan ham tutibmilar, yo'qmilar. Assalomu alaykum, xormanglar. Yaxshimisizlar? Ha, akam bu. Aka, assalomu alaykum. Nechiksiz? Chaqqanmisiz? Xormang nechatdi? Termiz bilan yana choy urib, keyf etib, akam dam olishi. Rahmat aka, rahmat. O'zingiz oydinmisiz? Baliq tutish o'zi keyfi boshqacha, hang. Bilgan biladi mana obunachilar. Yana choy urib, hozir choy. Rahmat aka, ish yaxshimi? Rahmat. Bas. Rahmat. Necha yil demang, ya hozir keldingizmi? Hozir keldim. Ben tutib o'tiribman. He, ang'ir yonda. Rahmat aka. Hozir kelinglar, qani obunachilar. Bu yoqdan baliq yilga o'xshaydi. Aka, xormang. Oydinmisiz, necha tutdingizmi baliq? Chiyana tashlab o'tirsizlar bu yerga. Hamma. Ha, asa omad. Yana bir Farhod akam bor. Assalomu alaykum. Farhod aka, nechiksiz? Sog'liq yaxshimi? Nechatda aka? Baliq ildimang. Qarmog'ingiz yo'q. Tashlab qo'yibmisiz? Endi axir u baliq tutishmada shunday bo'ladi. Ajoyib, ajoyib. Jo'n akam ham shu yerda ekan yana. Jo'n aka, nechiksiz yana baliq qochirib yotmishsiz kattaroq. Qilchiqi ilgaki yeb ketdimi? Katta baliqlar bormi aka bu yerda? Oydin ekan baliq. Ajoyib. Omad. Baliq bosaveringlar qani. Bu yerda kim bu? Tersi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nechiksiz uka? Oydinmisan? Endi ters qarab hammasi bu yoqdan suv tushib olib bo'lmaydi. Axir obunachilar bilan ko'rish. Assalomu alaykum hamdam obunachilar. Endi- Sog'lig'ingiz yaxshimi? Oydinmisizlar? Nechatta tutdingmi? Balon keyin tutib. Novga ildirib turibsizlar buni. Chiyona hamma Chiyanma. Xamir ham ildirib ne demişler u? Bu narsalarni tushunmagan. Ya tushunmaysan, xamir, ya paxta o'rab maralashtirib, Yo'q, yo'q. sen u gaplarni bilmaysan. Yo'q. Ko'ngil yozish uchun bir He. kellani shamollatib. Hisob. Bu baliq tutishmani keyfini bilgan biladi axir, to'g'ri emasmi? To'g'ri. Ajoyib. Ina baliqlar obunachilar. Baliqlarga qaranglar, voy voy voy. Suv teyinda ekan bular. Ko'rinib turibmi, yo'qmi? Qani? Ne, ilmadi hali, ilmadi. Dadaxon bor ekan, uka xorma. Oydinmisan? Va alaykum assalom. Nechatdi baliq tutishmas, o'ynab turibmi? Baliqlar yer tutibmiz. Qachon kelmadingizlar? Bir soat oldu geldi. Bir soat oldu. 4-5 tutib qo'shsizlar-ku. Ang'ir yoqdan bormi? Olti dona. Ha, 1 kiloluk, yarim kiloluk. Tushirib ham turibsizlar, hozir ko'rdim-da. Ajoyib. Dam olishlar zo'r. Jinnati, bu anda balla bor, o'zimizni balla. Ajoyib atmosfera zo'r. Ajoyib. Bir da doimo atmosferada. Assalomu alaykum. Duoyingiz chiqsiz, yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Ajoyib, Xudoga shukur. Baliq adim zo'r. Ina, baliq Yotibdi ina. Baliq tutishmay ketib turibdi. Uzoq bo'y ketgan. Qara, qara. Ana, qarab turinglar. O, hozir baliq tutganlarimiz ham ajoyib etib qo'yib o'tamiz. Bir dona like bosasizlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirasizlar. Shu baliqchilarni donidonlar bo'lsa, bir dona like bosib fikrlaringizni bildirib kommentariyaga qo'yinglar. Bo'lmasa kuzatib boraverasizlar, obunachilar like bosing. Obunachilar, bu haqiqiy laqqani ko'ringlar nabidek. Ina laqqa. Ina laqqa. Laqqani ko'rdingizmi? Ina yoqib qo'yingizmi, yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Obunachilar, Hamdam Kerak obunachilar, oydinmisizlar? Jetdi. Oydinga tutib o'tiribmiz asta sekin. Qara, baliq ko'rinmaydi ko'p yerlarda. Neydi o? Sevet onda. He, o andamaya. Nodi bergan andamaya. Hava. Laqqa ko'rgaz dedilar. Haqiqiy. Ina laqqa bola ina shu deyna. Dona vallah like bos. Tashanglar lekin buni. Ava. Repost Ajoyib, berib. ajoyib. Qo'llab-quvvatlab desangiz oydin bo'ladi hammasi. Nav Yine buning shamolga kelib o'tirish hamma ham nasib etmaydi Aa, bu. To'g'ri gap lekin. Esa omad, Omad sizlar ham. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Bu yerda baliqchilar ko'p ekan hali. Bu yoqdan baliqchilar bor. Bular kim bo'ldi bular? Ha? Bular kim bo'ldi? Ha, Max ku bu o'zimizni. O'sha xormi? Yaxshimisan? Sog'liq yaxshimi? Nega bildimi bu yo'qmi? Ha? Oydinmisan, sog'liq yaxshimi? Biz obunachilardan gaplashib bo'ladi. Assalomu alaykum, Hamdam aka, obunachilar. Yaxshi. Yaxshimisizlar? Nishatda baliq ilyaptimi? Hozir keldingmi? Hozir keldik. Ha, молодец, молодец. Ajoyib. Baliq bormi o'zi bu yerda? Bor o'xshaydi. Ko'p O'zi umringda bir baliq tutganmisan? Ha? Ko'p bor. Novga ildirasan, qurg'oqqa ildirib tashlama bu yerga, chiyanmi, xamirmi? Ha? Ular ne shug'ullanib yotibdi? Uka bormi? Yaxshimisan? Va alaykum assalom. Nishatdi, sen tutdingmi? Sen ham baliqchi deb aytadilar. Shu chiyanmi ya shu? O'zi shu. Ya qurg'oqqa ne ildirasizlarmi, xamira? Hozircha chiyon ildirib turibdi. He, chiyan. Qurg'oqqa ildirsa tashlasa ilama bu yerda, ilon baliqmi? Bu yondagi. Ajoyib. Sog' bo'lasizlar. Videoni kuzatib boraverasizlar.